Mavzu: reaktörler, induktif şuntlar, ölçeş transformatörler. Mavzu ricası: birinci, reaktör ve induktif şuntlar. İkinci, tok transformatörler. Üçüncü, güçlenmiş transformatörler. Tayanç ibareler: sılıklı uç reaktörler, ötüş reaktörler, induktif şuntlar, fırıntılı uç reaktörler, tok çıklı uç reaktörler, induktif bölgeçler, tok transformatörleri, güçlenmiş transformatörleri. Reaktör ve induktif şuntlar. Elektrovoz ve elektropoyizlerin reaktörleri polat uzaklığı ve uzaksız tayyorlanır. Ulardan pulsatsiyalangan tok tortuv motorlari zanjirida, ya'ni to'g'irlagich uskuna chiqishida to'g'irlangan tokning pulsatsiyasini kamaytirish uchun, buning uchun silliqlovchi reaktorlardan transformator ikkilamchi cho'lg'ami seksiyasida bir rostlash pog'onasidan boshqa rostlash pog'onasiga o'tishda tokni cheklash uchun, ya'ni bu asosiy kontroller EKG 8G VL80S elektrovozda transformatorning transformatsiya koeffitsiyentini o'zgartirish, ya'ni ikkilamchi cho'lg'amini seksiyalarini mos va qarama-qarshi ulashda qisqa tutashuv toklarini cheklash uchun o'tish reaktorlaridan tortuv motorlari qo'zg'atish cho'lg'amlari va qo'zg'atishni susaytirish rezistorlari orasida tokning teng taqsimlanishi uchun bu holat tortuv, ya'ni o'zgarmas tok dvigatelini tezligini oshirish uchun qo'zg'atishni susaytirishdan ham foydalanish mumkin. Buning uchun o'zgarmas tok dvigateli qo'zg'atish cho'lg'amiga parallel ravishda shuntla ulanadi, ya'ni rezistor, va o'sha rezistorni qiymati o'zgarganda tokning sakrab o'zgarishini oldini olish uchun induktiv shuntlardan foydalaniladi. Kuchlanishni stabillash uchun to'yintiruvchi reaktorlardan foydalanish mumkin. Akkumulyator batareyalari zanjirida, yerga ulanishdan himoyalash zanjirida to'g'irlangan tokning pulsatsiyalarini kamaytirish uchun elektrovoz yoki elektr poyezdning kontakt tarmog'i ostida ishlaganda radio halaqitlarini kamaytirishda to'g'irlagich yelkasidagi ventillar holatida qisqa tutashuv toklarini cheklovchi datchiklar sifatida tok cheklovchi reaktorlarda parallel tirister zanjirlari o'rtasida yuklamani tenglashtirish uchun induktiv bo'lgichlar va boshqalar uchun qo'llaniladi. Ushbu slaydda silliqlovchi reaktorlar, ya'ni VL80T, VL80S elektrovozlarda RC53, VL60K elektrovozlarda RED 4000A va CS4T elektrovozlarda 1CLVH 7050, ya'ni V rasmida keltirilgan silliqlovchi reaktorlari ko'rsatilgan. Demak, bu chizmalarda bir sifatida cho'lg'am ko'rsatilgan. Cho'lg'amlar bu yerda alyumin shinalardan tayyorlanadi. Ikki, tortib turuvchi shpilkalar. Uch, radial shiftlangan o'zak. To'rt, gitinaksli yonbosh, ya'ni dielektrik materiyatli yonbosh. Besh, kojuh. Sababi bu reaktorlar ham qizish xususiyatiga ega, ish jarayonida shu sababdan maxsus g'ilof bilan berkitilgan bo'ladi va o'sha g'ilof ichiga majburiy sovutish tizimi yordamida sovuq havo yuboriladi va sovutish amalga oshiriladi. 6. O'rnatish ugolligi 7. Yarmo balkasi 8. Asos 9. Uzilgan magnit o'tkazgich 10. Karkas.
quyidagi slaydda ikkinchi rasm sifatida VL 80S elektrovozda qo'llanilgan PRA 48 o'tish reaktori tasvirlangan. O'tish reaktori transformator ikkilamchi cho'lg'ami asosiy kontroller EKG 8G yordamida ulab uzilganda, ya'ni transformatorning transformatsiya koeffitsienti o'zgartirilganda, tortuv transformatorining rostlanmaydigan va rostlanadigan qismi MOS va qarama-qarshi ulanishida EKG 8G kontaktorlarining ulab uzilishida tokning sakrab o'zgarmasligi uchun ulanadi o'tish reaktorlari. O'tish reaktorlari ikkita bo'lakdan iborat bo'ladi va har bir bo'lak to'rttadan cho'lg'amdan iborat bo'ladi. Cho'lg'amlar alyumin shinadan tayyorlangan bo'ladi va shpilkalar yordamida, bandajlar yordamida tortilgan bo'ladi. Elektrovozda joylashishiga to'xtaladigan bo'lsak, o'tish reaktori tortuv transformatorining ustki qismida va EKG 8G asosiy kontrollerining pastki qismida joylashtiriladi. Slaydimizning 3-chi rasmida IS2K va IS95 induktiv shuntlari tasvirlangan. Bu induktiv shuntlar tortuv elektr motorlarini qo'zg'atishini susaytirishda qo'llaniladi. Ya'ni o'sha aytib o'tganimizdek, o'zgarmas tok tortuv motorlari tezligini rostlashda shuni bilishimiz zarurki, tezlik kuchlanishga to'g'ri va tezlik dvigatelning magnit oqimiga teskari proporsional bo'ladi. Ya'ni transformatsiya koeffitsienti o'zgartirilgandan so'ng va transformator chiqishdagi kuchlanish maksimumga erishgandan so'ng tezlikni yanada oshirish uchun biz magnit oqimni kamaytirish yo'li bilan tezlikni oshirishimiz mumkin. Buning uchun o'zgarmas tok dvigatelining qo'zg'atish cho'lg'amiga shunt ulanadi. Shunt sifatida rezistorlardan foydalaniladi. O'sha rezistorni 3-ta bosqichda ulash mumkin. Ya'ni rezistor bilan ketma-ket ravishda o'sha induktiv shuntlar ulangan bo'ladi. Ya'ni faqatgina qo'zg'atish cho'lg'amiga parallel ravishda induktiv shuntni ulashimiz mumkin. Faqatgina induktiv shuntning qarshiligi bo'ldi. Tokni kamaytirish uchun xizmat qiladi. Asosiy qo'zg'atish cho'lg'amidan oqib o'tuvchi tokni. Buning natijasida magnit oqim ham ma'lum bir foizga kamayadi. Undan so'ng qarshilikni yarmini ulab turishimiz mumkin. Shu holatda qarshilik o'zgarganligi sababli tok birdaniga bitta qiymatdan keyingi qiymatga sakrab o'zgarmasligi uchun bu yerda o'sha induktiv g'altak, ya'ni induktiv shuntdan foydalaniladi. Undan so'ng to'liq qarshilikni ulashishimiz ham mumkin. VL80S elektrovozda o'sha qo'zg'atishni susaytirishning 3-ta pog'onasi mavjud. Va o'sha pog'onalarni ulab uzishda tokning sakrab o'zgarishini oldini olish uchun induktiv shuntlar ko'zda tutilgan bo'ladi. Tok transformatorlari. Tok transformatorlari, o'lchov asboblari va himoya apparatlarini yuqori kuchlanish zanjiridan izolyatsiya qilish uchun
va himoya zanjirini tarmoqdagi tok bilan ta'minlash uchun qo'llaniladi. Tok transformatori nazorat qilinayotgan zanjirga xuddi ampermetr ulangandek ketma-ket ulanadi. Ikkilamchi cho'lg'amlariga ampermetr, o'lchov asboblarining va himoya apparatlarining tok zanjirlari ulanadi. Almashtirish sxemasi va vektor diagrammada quyidagilar qabul qilingan. Birlamchi tok I1 va birlamchi cho'lg'am W1 qarshiligi ikkilamchi cho'lg'am W2 o'ramlar soniga keltirilgan va bunda ikkilamchi cho'lg'amdagi tokning vektori I2 o'zining haqiqiy yo'nalishidan 180 gradusga burilgan. Tok transformatorining ishi magnitlovchi kuchning, ya'ni MUK'ning tenglamasi bilan xarakterlanadi. U tenglamaga asosan birlamchi va ikkilamchi cho'lg'amlar hosil qilgan magnitlovchi kuchlar yig'indisi asosiy magnit oqimi FT hosil qilgan I magnitlovchi ko'paytirilgan W1 ga teng. Demak, tok transformatorlarining vazifasi bu katta qiymatli tok oqib o'tuvchi zanjirlardagi tokni o'lchash yoki himoya apparatlarini ulash uchun xizmat qiladi. Asosan, tok transformatorlarining birlamchi cho'lg'ami vazifasini o'tkazgichlar amalga oshiradi. Asosan to'g'ri burchakli shinalar, ya'ni shina o'lchanishi yoki himoyalanishi zarur bo'lgan zanjirga ketma-ket tarzda ulanadi va shu shinani ustiga cho'lg'am kiygizilgan bo'ladi. Tok transformatorining transformatsiya koeffitsiyenti shunday tanlanadiki, u ma'lum bir standartlarda ikkilamchi cho'lg'amda tok hosil qilishi kerak bo'ladi. Eng ko'p qo'llaniladigan standart bu ikkilamchi cho'lg'amdagi tok kuchi qiymati 5 amperga teng bo'lgan tok transformatorlaridir. Magnitlovchi tok 0 ga teng bo'lganda ikkilamchi tok, ya'ni tok transformatorining ikkilamchi cho'lg'amidagi tok birlamchi tok taqsim transformatsiya koeffitsiyentiga teng bo'ladi. Bu yerda transformatsiya koeffitsiyenti ikkilamchi cho'lg'am taqsim birlamchi cho'lg'am. Tok transformatori cho'lg'amlarining soni nisbati bo'yicha aniqlangan transformatsiya koeffitsiyentidir. Agar magnitlovchi tok hisobga olinmaganda, tok transformatorlari ideal, xatosiz ishlaydi deb hisoblasak ham bo'ladi. Bunda uning ikkilamchi toki birlamchi tokining transformatsiya koeffitsiyenti bo'linganiga teng bo'ladi va ikkilamchi tok birlamchi tokdan 180 gradusga faza bo'yicha farq qiladi. Haqiqiy magnitlovchi tok hech qachon 0 ga teng bo'lmaydi. Buni hisobga olgan holda ikkilamchi tok quyidagicha topiladi. Ya'ni I2 barobar minus I1 plus I magnitlovchi ko'paytirilgan transformatsiya koeffitsiyentining teskarisi. Ya'ni W1 taqsim W2. Shu slaydimizda tok transformatorining sxemalarda berilishi, ya'ni belgilanishi berilgan. Tok transformatori asosan o'lchanayotgan liniyaga bu sxemada L1 va L2 nuqtalar ko'rsatilgan, o'sha liniyadagi tok kuchi o'lchanishi kerak yoki himoyalanishi zarur. Tok transformatorlari o'sha liniyaga ikkita cho'lg'am ko'rinishida chiziladi sxemada ko'rsatilgandek va albatta yerlanadi bir qismi. Undan tashqari o'sha ikkilamchi cho'lg'amga kerak bo'lgan o'lchov asbobi bo'ladimi, u ampermetr bo'ladimi, vattmetr bo'ladimi yoki himoya vositasining
cho'lg'ami bo'ladimi, o'sha ikkilamchi cho'lg'amga bevosita ulanadi. Transformatorning, tok transformatorining birlamchi va ikkilamchi cho'lg'ami elektr bog'lanishga ega emas. Ular faqatgina elektromagnit maydon orqali o'zaro ta'sirlashishadi. Yuqoridagi formuladan kelib chiqadiki, haqiqiy ikkilamchi tok hisoblab topilgan qiymatdan farq qiladi. Bu farq I magnitlovchi taqsim transformatsiya koeffitsiyentiga teng. I magnitlovchi tok ikkilamchi tokning miqdorini va fazasini o'zgartiradi. Shunday qilib, magnitlovchi tokning ishtirok etganligi tufayli tok transformatorining ikkilamchi cho'lg'amiga birlamchi tokning faqat bir qismigina transformatsiyalanadi. Ya'ni tok transformatorining ishida xatolik paydo bo'ladi. Shu slaydimizda tok transformatorining tuzilish va almashtirish sxemasi keltirilgan. Almashtirish sxemasida birlamchi va ikkilamchi cho'lg'am orasidagi magnit bog'lanish elektr bog'lanish bilan almashtirilgan va birlamchi tomonning barcha kattaliklari ikkilamchi cho'lg'amlar soniga keltirilgan. Tok kattaligining xatosi ikkilamchi tokning qiymatiga asosan foizda o'lchanadi. Tok transformatorlarining magnitlovchi toklari qancha katta bo'lsa, uning xatosi ham shuncha katta bo'ladi. Natijada katta xatoliklar relelik himoya qurilmalarining xato ishlashiga olib keladi. Shuning uchun tok transformatorlarining xatoliklarini kamaytirish muhim. Va buning uchun tok transformatorlarda magnitlovchi toklarni kamaytirish kerak. Magnitlovchi tokni kamaytirishga ta'sir qiluvchi parametrlarga quyidagilarni kiritsak bo'ladi. Magnitlovchi tokni aktiv qismi kamaytirish uchun tok transformatorining magnit o'zagi shiftlangan po'latdan tayyorlanadi. Bunda quvvat yo'qolishi kam bo'ladi. Reaktiv qismi esa quyidagicha. I reaktiv magnitlovchi barobar tok transformatorining magnit oqimi ko'paytirilgan qarshiligi taqsim birlamchi cho'lg'am o'ramlari soni. Tok transformatorining ishlash asosidan kelib chiqadiki, magnit oqimi F da shunday qiymatga ega bo'lishi kerakki, bunda ikkilamchi EUK ikkilamchi cho'lg'amda yuz berayotgan kuchlanish tushishini kompensatsiyalash uchun yetarli bo'lishi kerak. Magnitlash tokining kattaligi tok transformatorining konstruktiv parametrlari katta ta'sir qiladi. Ushbu formuladan ko'rinib turibdiki, I reaktiv magnitlovchini kamaytirish uchun magnit qarshilik RM ni kamaytirish va birlamchi cho'lg'amlar sonini W1 oshirish kerak. Tok transformatorlarining xatoligi qisqa tutashuvning boshlang'ich vaqtida keskin ortadi. Chunki bunda birlamchi tokda aperiodik tashkil qiluvchilar ishtirok etadi. Bu holni tez ta'sir qiluvchi himoyalarni hisoblashda e'tiborga olish zarur bo'ladi. Kuchlanish transformatorlari. Kuchlanish transformatorlari ham tok transformatorlari kabi transformatorlarning o'lchov transformatorlari turiga kiradi. Kuchlanish transformatori quvvati kichik bo'lgan kuch transformatoriga o'xshash bo'ladi. W1 taqsim W2 birlamchi va ikkilamchi cho'lg'amlar sonining nisbati transformatsiya koeffitsiyenti deyiladi. Kuchlanish transformatori tarmoqqa parallel ravishda ulanadi. Ikkilamchi kuchlanish standart 100 voltga teng bo'ladi. Ya'ni ixtiyoriy qiymatdagi kuchlanishi 100 volt kuchlanishga aylantirib berish vazifasini bajaradi. Kuchlanish transformatori cho'lg'amlari 0 guruhiga mos ravishda ishlab chiqariladi. Ya'ni yuqori va past kuchlanish vektorlarining orasidagi burchak 0 ga teng. Kuchlanish transformatorining ikkilamchi cho'lg'amiga voltmetr, o'lchov asboblarining va himoya apparatlarining kuchlanish zanjirlari ulanadi. Transformatsiya koeffitsiyenti shu nisbatga teng, ya'ni birlamchi cho'lg'am o'ramlar soni taqsim ikkilamchi cho'lg'am o'ramlar soni. Bu
Bu nisbat doimiy emas, chunki cho'g'lamlarda kuchlanish tushuvi mavjud. Bu hol xatolikka olib keladi. Kuchlanish transformatorining ikkilam cho'g'lamidagi kuchlanish U2 barobar U1 taqsim transformatsiya koeffitsiyenti minus delta U. Bu yerda delta U cho'lg'amlarda kuchlanish tushuvi hisoblanadi. Kuchlanish transformatorlarning bir necha ulanish usullari mavjud. Birinchisi, yulduz usuli. Bu sxema 3-ta 1 fazali kuchlanish transformatorlari yoki bitta 3 fazali 5-ta serjinli kuchlanish transformatori yordamida yig'iladi. 4-chi, 5-chi serjinlar 0 ketma-ketlik oqim uchun xizmat qiladi. Bu sxema yordamida fazalararo kuchlanishni, faza kuchlanishini va neytral nuqtaga nisbatan kuchlanishni o'lchash mumkin. 2-chi usuli bu kuchlanish transformatorini ochiq uchburchak sifatida ulanish. Bu sxema 2-ta 1 fazali kuchlanish transformatori yordamida yig'iladi. 2-ta fazalararo kuchlanishga ulanadi. Faza kuchlanishini o'lchash mumkin emas. Oxirgi slaydimizda kuchlanish transformatorining tarmoq quvlanish sxemasi keltirilgan. Kuchlanish transformatori tarmoqqa parallel ravishda ulanadi va uning ikkilam cho'lg'amiga o'lchov asbobi yoki himoya vositalarining cho'lg'amlari ya'ni kuchlanish o'lchanishi yoki kuchlanishga qarab ishga tushishi lozim bo'lgan qismlari ulanadi. Ikkilam cho'lg'am tok transformatorining ikkilam cho'lg'ami kabi yerlanadi.